Inson yuragida bir nur bo'lsa, dunyo yorishar zulmat yo'qolsa. Mehru oqibat diyonat degan, unutma buni ey inson har dema. Boylik vaqtinchalik, mansab o'tkinchi. Ko'ngilni ovla bu umr birinchi. Bir bolaga tabassum ato qil, bir g'amgin yurakka yorug' bo'lib til. Insoniylik bu mehrdan boshlanar. Yomon so'zni to'kma, yurak bosh sanar. Dir dardli kishiga quloq tut, eshit, chunki hayot sen uchun, men uchun ham bir sinovdir, do'st. Odam bolasi mehru muruvvat ila yuksalar, ona yurtda xalqini baland tutar. Yaxshilik izla, yomonlikdan qayt, chunki oxirida qolar faqat insoniylik fayz. Qofiyasi yo'q she'r yaratarkan lekin.